Qadirjon aqlli, bilimli, mag'rur yigit. Juda yaxshi. Albatta yordam beramiz. Bag'rimga kel. Yo'qol ablah. Erimi boshini sen yeding. Siz meni bolalarimni yetim deb o'ylayapsizmi? Meni bolalarim yetim emas. Biz ichida chumonlar bo'lsa ham, burdonolarni yeymiz-ku. Qarindoshchilik ham shunaqa bo'ladimi? Dadam bo'lganlarida qiynalmas edik, oya. Ha endi to'lashingiz kerak bo'lgandan keyin to'laysiz-da endi. Bekor kelgan joyimiz yo'q-ku, kelin. Mana bu dorilar ro'yxati. Bono, senda gapim bor, bilasan-ku. Uyga kirat. Iltimos, Bono. Ahmad aka, sizdan iltimos. Meni hurmat qilsangiz. Kelmang uyimga, iltimos sizdan. Keting. Yo'q, o'sha muhabbating yo'q endi, tushunsang-chi, Bono. Oyi, qo'rqib ketyapman. Ukalarimning borida yana kelib qolsa-chi? Qizim, qo'rqma. Kelmaydi. Kelmaydi qizim. Muhabbat dardi yomon bo'ladi. Qolinglar bolalar. Yaxshimisan, Bono? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qizim. Eşiğini kulpla. Oycan, uzun. Hey kopin, şaşma, bir yakaki. Değiştireyim mi? Eştin mi? Ne bana? Hey, şarmanda karçili. Ha düşündürüp yapar sesi ne demek oza? Vay, rahmetli akanını uyuyga iki üç günden beri anuo Ahmet Baru. Çolak. Hoş. He, Ahmet Çolak. 2-3 kundan beri kelib hech ham to'xtamayapti. Nimalar deyapsiz? Ha? Ha? Ha, seni kenayingmi? Ha, u meni kenayim bo'ladi, lekin bir emas, 5 ta bolasi bor. Voy, bilaman. Shuning uchun jon kuydirib aytayapman-da, bolam. Ha? Hazillashmayapsizmi? Axir rahmatli akang go'rida tinch yotsin deyman-da. Ruhi chirqillamasin deyman-da. Sharmanda. Hamman og'zida shu. Hay, hay, a 5 ta bolasi bor deyapsan. A bolalarning oldida uyalmaydimi? Uyalmaydimi? Voy, sharmanda. Men bilan xola. Voy, nima? Hazillashsam seni to'xtatarmidim? Buni hamma. Ana, ana. Voy, yana kela. Ha, yo'q, yo'q, yo'q. Boshqa ekan. Kechqurun keladi. Kechqurun kelar ekan. Kechqurun kelyapti. Shunaqa deng. Kechqorong'i tushganda kelyapti. Hammasini ko'rib o'tiribman men. Ana, ana, ana. Ha! Voy sharmanda. Voy sharmanda. Voy, yana ana o'kishman. Tezroq borib, ukalarim uyda tezroq keting dedim. Iltimos, keting. Ukalarim uyda. Ular bilib qolsa yomon bo'ladi. Shodiya, och, bu men amakingman. Voy. Assalomu alaykum, amaki. Va alaykum assalom. Ha, boshqa odamni kutayotgan bilaring? Yo'q. Ha? Yo'q, amaki. Demak, mishmishlar rost ekanda. Ha, keni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oh, ko'cha ko'yda. Boshimni ko'tarolmay qoldim-ku. Ha? Qo'shnilaring Ahmad Choloq hojibonining uyiga tanda tashlab olgan deydi. Hammasi yolg'on. Yolg'on. Meni kelinoyim oqila, dono deb o'ylasam,
Shodiy ostonada yo'q. Bu gapning mish-mish emas, rostligini isbotladi-ku. Xush kelibsiz. Keling o'tiring. Yaxshi ham shu qo'shnilar bor ekan. Yangingiz, jellaringiz borligi esingizga tushibdi. Shodiya, borchi odamlab kel. O, keni. Odil, Oybek, aziz mehmon keldi. O, bu olib chiqinglar, bo'la qolinglar. O, keni. Gap chalg'itmang. Ahmad cho'loqni kelib ketishiga nima deysiz? Erga tegishim kerak desangiz, tul erkaklar yo'qmidi? Iha, aytgancha siz odamlarni oilasini buzib, erga tegishga o'rganib qolgansiz-da. Shundaymi? Oy, mahaqorat qiling. O'chir og'asini. Amaki, bu nima deganingiz? Nega oyimni haqorat qilyapsiz? Yegan nonlaring, kiygan kiyimlaring bormi deb xolaqvol so'rab kelish o'rniga bu nima qilganingiz? Oo! Mahmad onalik qilmagan. Tiling tiyvol. Xo'pmi? Xabar olamanmi, yo'qmi? Sizlar akamning farzandsizlar. Senlarga otilgan kesak menga tosh bo'lib tegadi, tosh. Xo'sh. Gapirlaring. Ahmad cho'loq nima qilib yuribdi bu ko'chalarda? Ha? Baqirmang bolalarimga. Ahmad cho'loqni nega kelishini o'zidan so'rang. Mart erkak oldin xotinni oldiga emas. Erkakni yoniga borib, erkakchasiga gaplashadi. Oya, qanaqa Ahmad cho'loq? Men hech narsani tushunmayapman. Hozir men cho'loqni yoqasidan sudrab olib kelaman. Ana o'shanda gaplashamiz. Olib keling. Qo'ni-qo'shnilarni ham chaqiring. Meni birovdan tiniq qisiq joyim yo'q. Mana bo'rni yo'qlasang, quloqi ko'rinadi deyishadi. Mana isboti. Oya, nimalar bo'lyapti o'zi? Boshimga ham hojat qolmadi. Xudoyim, mushkulimni oson qildi. Oybek bolam, Odil o'g'lim, qiziqqonlik qilmay jin turinglar. Onalar bu dunyoni endi ko'rayotgani yo'q. Nima mojaro? Nima bo'lyapti? Eshik ochig'iga men kirib kelaverdim. Uzr, ming bor uzr. Hamma gap mana shu ochiq qolgan eshik haqida ketyapti. Kimning mojarosi bo'lyapti deb uyalmasdan so'rashingiz qarang. Yusuf Zulayxonning mojarosi bo'lyapti. Sizning ishkingiz bizning 5 bolali kelinoyimizga tushgan ekan. Nima qilasiz shomdan keyin panalab kelib? Bir piyola suv bilan nikohlab olib, erkakka o'xshab kunduz kelmaysizmi? Hoy! Amaki, og'izga qarab gapiring. Bo'lmasa amaki kim bo'lsangiz, amaki o'tirmayman. Odil, bu nima qilganingiz? Odil, tur. Men o'zimni mashinaning tagiga tashlayman. O'zingni bos. Yo'qolaring. Yo'qolganman. Amaki, bizani, shonimizni himoya qilgani keldi. Lekin kelinni shoni bunaqa himoya qilinmaydi. Chaqiring o'sha g'ibatchilaringizni. Chaqiring. Nima bo'ldi? Nima shovqin? Ay, tinchlikmi? Menga qarang. Baqir, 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 gapiryapsizlar, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bu hovlidan hech g'ing degan ovoz chiqmasdi-yu, baraka topdinglar. Nima bo'ldi? Nima gap? Bonu, mabodo sizning uyingizga o'g'ri tushmadimi? Chunki hozir har qadamda o'g'rida. Qiyinchilik ustiga qiyinchilik. Nima bo'ldi? Nomusimizga o'g'ri tushdi. Nomusimizga! Qobil! Agar bir mahallaning odami bo'lmaganimizda, ota qadrdon bo'lmaganimizda, shitoyog'im bilan urib majaqlab tashlagan bo'lardim seni. Gapimga quloq tutinglar. Men urushdan qon kechib, o'lim bilan yuzma-yuz olishib, qirg'inlardan omon qaytdim. Ana o'sha qon ichida yurganimda muhabbatning qadrini tushundim. Hayotning qadrini bildim. Agar omon qaytsam, odamga o'xshab yashayman deb niyat qilgandim. To'g'ri. Men oilam bor, bola-chaqam bor. Lekin men xotinimga ko'ngilsizman. Meni ancha yosh uylantirib qo'yishgan. Men muhabbat nimaligini bilmasdim. Meni kechir, Bonu. Shu Bonuga qarab men muhabbat nimaligini tushundim. Lekin qabul bilib qo'y. Bonu seni tanalaringa loyiq emas. Bir dona oq qantim yoki bir tishlam nonimni olgani yo'q. Bu ayolni qanchalik qiynalib yashayotganini bilasizlar-ku axir. Lekin har qancha qiynalsa-da, meni ko'tarib kelgan tugunimni olgani yo'q.
Har doim erga vafodorligini, bir-birini sevishini va uni kutishini aytdi menga. Ona sutidek pok va halol bu ayol. Agar sizlarga muhokama qilish kerak bo'lsa, mana meni muhokama qilinglar. Jazolash kerak bo'lsa, mana meni jazolanglar. Menga qaranglar. Agar kim Banuni yomonotlik qilayotgan bo'lsa, ilohim tilini chayonlar chaqsin. Ilonlar chaqsin. He? Bildingizmi? He, bor. Bularga mana men ko'zdan qo'shniman axir. Bu hovlida nimalar bo'layotganligidan mana men xabardorman. Men xabardorman. Bolalari katta bo'lib, botir bo'lib, ilohim kalxatlarni urib yengsin ilohim. Sizga uyat. Uyate. Siz amaki bo'lib, akangizni mana shu hovlisidan ertalabam, kechqurunam bir martadan xabar olganingizda hamma voqealardan xabardor bo'lardingiz. Ahmadjon, inim, sizchi? Sizni na ko'zi bilan, na tili bilan umidvor qilmagan bu bechora ayolni uyga har kuni kelishidan oyog'ingizni teng baraka topgur. Chunki nomus yomon, nomus. Bu yoqda bolalari ham katta bo'lib qoldi. Yana xudo ko'rsatmasin. O'smirlik qilib biror yomon ish qilib qo'ymasin deyman-da, qo'shnijonlar. Oyi, akam qani? Voy. Odil. Odil o'g'li. Voy. Odil, odil. Hozir men qarayman. Uzoqqa ketmaydi. Aka, topamiz. Vahima qilmang, bo'lsin. Uzoqqa ketmagan. Qayerdasan? Odil. Mana ancha tuzalib qoldingiz. Lekin odamni bir ham qo'rqitdingiz-ku, onajon. Oh, bolam. Vahima qilib qo'rqitishibdi seni. Bir haftadan beri ishga bormay yonimda o'tiribsan. Ey, onajon. Biz tugasak ham ish tugamaydi. Asosiysi, siz sog' bo'lsangiz, yonimda yursangiz bo'lgani. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Bolam. Bu qachon to'xtir bo'lasan, bolam? Yaqinda, onajon. Yaqinda. To'g'ri, bolam. Sen doktor bo'lmaguningcha o'lmayman, bolam. O'ladigan ahmo yo'q. Ishim asta-sekinlik bilan bo'lsa ham oldinga siljiyapti. Xudo xohlasa doktor bo'lib olay. Sizni dunyoning eng go'zal mamlakatlariga sayohatga olib boraman. Barakalla o'g'lim, xursand qilding. Mana olim bo'lding. Tuzalaman bolam. Albatta tuzalaman. Onajon. Shu doktorlik ishim bo'yicha ilmiy kengashda o'zim qatnashmasam bo'lmas ekan. Unda bora qol. Bor. Bir oq fotiha bering. Iloho min. Yo'ling bolam oq bo'lsin. Doktorlik ishing hammaga ma'qul bo'lsin. Ilohim. Alloh mushkilini oson qilsin. Oldimga sinchi xabar bilan kelgan bolajonim. Alloh. Bor. Assalomu alaykum, aziz hamkasblar. Bugun biz siz bilan Toshkent avtomobil yo'llari instituti dotsenti, texnika fanlari nomzodi Oybek Toirovni texnika fanlari doktori ilmiy darajasini beradigan ilmiy ishini ko'rib chiqamiz. Hozir esa so'z
Профессор Никитинге. Мархамат. Спасибо. Кандидат технических наук Айбек Таиров в 1975 году был принят на заочное отделение Московского автомеханического института на кафедру автомобильных и тракторных двигателей. Научным руководителем был назначен профессор технических наук Доброгаев. Сейчас для ознакомления темы диссертации я передаю слово Таирову Айбек Кадыровичу, пожалуйста. Assalomu alaykum, qadrli hamkasblar. Ilmiy ishim uchun qishloq xo'jaligi mashinalarining ichki yonuv dvigatellari mavzusini tanladim. Bu dissertatsiyada davlat ko'lamidagi muammo hal qilinadi. Biz agrar davlatmiz. Dehqon, fermerlarimiz ishlarini to'liq texnikalashtirishimiz zarur. Mashinalarni uzoq muddatga chidaydigan qilish. Odamlar, ayniqsa ayollarning mehnatini yengillashtirish bizning ham olimlik, ham fuqarolik burchimiz. Oybek Toirov, doktorlik dissertatsiyasi uchun nihoyatda murakkab mavzu tanlaganlar. Do'stimiz hal qilgan muammo sarflangan mablag'ga arzirmikan? To'g'ri. Qadrli hamkasblar, biz negadir muhokama paytida ishning mohiyatidan ko'ra uni atrofida aylanib yuribmiz. Oybek Toirov dissertatsiya yozish uchun hech qachon o'ziga alohida shart-sharoit talab qilmagan. U yiliga 760 soat dars bergan. Bundan tashqari, unga topshirilgan vazifalarni to'laqonli bajargan. Domla, nega sizlar mablag' masalasini tilga olmayapsizlar, a? To'g'ri, davlatning pulini behuda sarflashni nima keragi bor? Ba'zi bir noshit olimlar ilmiy tajriba o'tkazaman deb million-million pullarni sarflashyapti. To'ppa to'g'ri. Lekin bundan qishloq xo'jaligimizga ham, avtomobil sanoatiga ham bir pullik foydasi bo'lgani yo'q. Juda to'g'ri. To'g'ri. Har bir ilmiy ishni yuzaga chiqarishga ketadigan mablag' haqida biz obdon o'ylashimiz kerak. Ha, yashang domla. Ammo Oybek Toirov dissertatsiyasi uchun hozircha institutning mablag'ini biror tiyindan ham foydalangani yo'q. Agar endi sarflasa ham, bu yog'iga endi o'zi shartnoma asosida tushirgan pullardan foydalanadi. Kelinglar, aziz hamkasblar, İşleyman degan odamga yo'l beraylik. Qo'llab-quvvatlash qo'limizdan kelmasa ekan, hech bo'lmasa xalaqit bermaylik. Kechirasizlar. Men bu ilmiy ish ko'p jihatdan puxta va pishiq emas deb o'ylayman. To'ppa to'g'ri. Menimcha Erkan akaning gaplarida jon bor. Oybek Toirov mavzuni to'liq o'rganmagan. Bu tajriba natijalari bizni ishda yangilik bo'la olarmikan? Buni o'ylab ko'rishimiz kerak. Hamkasbimiz mehnatiga odil baho beraylik. Oltoy motor zavodida Oybek Toirovni ilmiy izlanishlar natijasida sifat o'zgarishi yuz berdi. Bu katta gap axir. Men dissertatsiya mukammal, hech bir kamchiliksiz degan joyim yo'q. Ha, barakalla. Biz aynan o'sha nuqtalarni ko'rsatishimiz kerak. Oybek hech qachon ilm yo'lida mehnatdan qochmagan. Ustoz, men hamisha halol ish qilganman. Halol o'ynayman. Menga afsuski, bu hayotda g'irrom o'ynaydiganlar ham bor. Ular asabinga tegadi, yuragingga bigiz sanchaydi. Mayli, sen chekinma. Chekingan odam hamisha yutqazadi. To'g'ri. Uch oydan keyin yana qayta ko'rib chiqishadi. Sen yaxshilab tayyorgarlik ko'r.
Kelishdik mi? Top. Namuncha xunobing ochmasa, Sharifjon. Yana hisob kitoblarim noto'g'ri chiqyapti. Ustoz, shu ishni ertaga topshirsam-chi? Menga qara. Sen o'zi olim bo'lmoqchimisan? Albatta. Olim bo'ladigan odam bugungi ishni ertaga qoldirmaydi. Och yoningdagi kitoblarni, o'qi. Hisob kitobing albatta to'g'ri chiqadi. Xullas, mana shu ustozim Oqil Usmonovichning xonalari. Ehe. Hamma so'zlarnikimi? Kitoblarmi? Hamma so'zlarniki. Ular o'zi nima ish qiladilar? Olim, fan doktori, professor. Sodda qilib aytganda ilm odami. Bilasizmi nima? Bu qobiliyatchi insonning qonida bo'lish kerak. To'g'ri. Menimcha ular olimlar oilasidan, to'g'ri? Olimlar oilasi. Mana bu yerda Abdulla Qodiriyning asarlari bor. Mehrobdan chayon, o'tgan kunlar, o'qigansizlar-u. Alisher Navoiyning to'liq asarlari bor. Hammasi bormi shu yerda? Hammasi hammi? 17 ta tomi bor. Bu yerda texnikaga oid kitoblar. Men ham bir kun ustozimga o'xshab olim bo'laman. Olim bo'lish uchun juda ham ko'p kitob o'qish kerak. Hamma ham olim bo'lavermaydi. To'g'ri shunaqa derdilar. To'ppa-to'g'ri. O'qiymiz. Kerak bo'lsa butun dunyoni kitoblarini o'qib chiqamiz. Lekin baribir olim bo'laman. Biz sizga ishonamiz. Ey! Axir Oybek guruhimizning eng a'lochi o'quvchilardan bo'lsa, hamma baholari 5. Ha, olim bo'lsa shu bo'lsin-da. Yana kim ham bo'lardi? To'g'rimi qizlar? Albatta. To'g'ri. Mayli, keyingi xonalarni ham ko'raylik. Ketdik. U xonada ham kitoblar bormi? Ha, juda ham ko'p. Ravshan? Aha. Rahima opa, akajon choy. Rahima. Assalomu alaykum xola. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Oyim sizga deb issiqqina osh berib yuborgandi. Qop avara bo'lib yuribsiz, aylanib ketdi-ya. Baraka topsin, qo'shnilarim bo'shat bera qo'y qizim. Xo'p. Oyizlar yaxshi yuribdilarmi? Rahmat. Ko'rpa qavib o'tiruvdilar. Ha. Buni qarang-a, bola katta bo'lgandan keyin shuda onalar ko'rpa qavishga tushishadi. Baraka topsinlar oyiz, rahmat. Mayli xola. Sog' bo'lsinlar ilohim, rahmat aylanay. Chiroyli qiz a? A? Chiroyli deyman. Hoz kelaman. Oyjon, Rahima opam haqiqatan ham chiroyli qiz a? Juda ham. Uni ustiga odobli, esli, xushli qiz. Chindan yaxshi qiz. Voy bolam-ey.
Oye, oye. Ana va Rahimaga suv ich kelayotgan ekan. Kim aytdi? Rahimani o'zi aytdi. Rossi yig'ladi. Aka, shunday o'tiraverasizmi? Ha, nima qilishim kerak? Voy, xuddi hech narsa bo'lmagandek. Nima qilishim kerak deysiz? Nimalarni pichillashyapsizlar? Yo'q, oyi, hech gap yo'q, o'zimiz shunda. Aka, oyimga to'g'risini aytavering. Ularga aytmasangiz kimga aytasiz? Aytadigan tayinli gapni o'zi yo'q-ku. Nega endi? Ha. Oyjon, labbay. Akamni Rahim opamda ko'ngillari bor. Voy, o'lmasam. Vasab zargarni qizida-ya. Hada, Rahim opam ham akamni sevadilar. Buni qara-ya. O'g'limni ko'nglida muhabbat uyg'onibdi-yu. Men bo'lsam g'aflat bosib o'tiribman. Men baribir hali beri uylanmayman. Uylanmasang ham hozir zargarni uyiga borib, o'g'limni ko'ngli qizingda deb kelaman. Aka, siz ich etingizni yeguningizcha oyim ishni pishtadilar. Hozir xalqib kelaman, bolajonim. Ko'ngling to'q bo'lsin. Inson sevgani bilan yashash kerak. Xuddi dadang bilan biz yashagandek. O'zim moy jonim. Faqat siz meni tushunasiz-da. Aka, otasi roz bo'larmikan, bo'lmasmikan deb fol ochib o'tiribsizmi? Fol ochayotganim yo'q, o'ylayapman. Otasi balki rozi bo'lar. Lekin hozir bizda na ortiqcha uyimiz, na to'y qilishga pulimiz bor. Hoziroq to'y qilib qizimni olib ketinglar desa nima qilamiz? Bir gap bo'lar. Kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar. Kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Buni umr derlar, kunduzli tunli. Nima qildi? 4 kundan beri qar so'rab bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Prestitsiya, что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga Bunu umur derler,
Yaxşısı bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Hada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingiz sog'ligingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish, qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uçup gelir mi de? Rakiplerim kapı, şükür amanlar. Halkım hizmet tüge, şeymet amanlar. Men senden razıyım Asma. Sen kim akıl örgütersen? Men hamhatalı işi. Qabul qilolmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Raqiblarim ko'p, shukr omonman. Xalqim xizmatiga shayman hamonman. Yaxshiga yaxshi yaxshiga yaxshi yo'lga yomonman umrimning borcha ey xalqim tomonman buni umr derlar kunduzli tunli ey buni umr derlar shodlik Şadli, kayguli.